Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin anneleri ve otalarını Allah Teala kafir halde vefat ettirgen qilib qo'ydi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in anneleri ve otalari kafir idi. Bu Sahih al-Buhari'de Abu Hurayra radıyallahu anhu rivayet qilgan hadisda keldi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytadilar ki istazantu Rabbi an astagfira li ummi falam ya'zandi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytadilar ki Rabbimdan so'radim, izin so'radim, onamga bir istig'for ayta ey Rabbim dedim. Allah Teala icazet vermedi. Onangizga istig'for aytmaysiz dedi. Allah kimga istig'for aytishga icazet vermagan? Müşrik kafir bo'lib o'lganlarga istig'for aytishga icazet vermagan. Demek Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin onalari ham otalari ham müşrik kafir bo'lib o'lib ketgandi. Aslida biz bunda bilib olishimiz kerak, ular yomon insonlar emas edi. Rasulullohning otalaridek, Rasulullohning onalaridek yaxshilik qiluvchi, rostgo'y, va'dasiga vafo qilgan, omonatdor insonlar yo'q edi o'zam jamiyat ichida. Lekin nima bo'lgan taqdirda ham ular ibodatda suskashlik qildi. Shuning uchun nasab ularga foyda bermadi. Nasab ulardan yuqoridagi nasab. Ular Ibrohim alayhisalomning zurriyati edi. U ham foyda bermadi. Nasab ulardan ortidan keyin keladigan nasab, u Rasulullohni tug'ib qo'yganligi ham unga foyda bermadi. Rasululloh aytibdi, "Robbimdan izn so'radim, menga izn bermadi" dedilar. Vastazantuhu an azura qabraha fa adnali. Hech bo'lmasa qabrini bir ko'rib keladi deb izn so'raganimda qabrini ko'rishgagina ijozat berdilar. Unda ham unga borib duo qilmaydi. Yoki istig'for aytmaydi. Borib qabrini ko'radi xolos. Shungagina izn berdi Robbim dedilar. Yoki boshqa bir Sahih al-Buxoriyda kelgan yana hadis. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan. جاء عربي الى النبي صلى الله عليه وسلم فقال اين ابي يا رسول الله بر انسان келиб Расулуллоҳга айтдики эй Расулуллоҳ менинг отам ўлиб кетган у қайерда ҳозир жаннатдами жаҳаннамдами деди шунда Расулуллоҳ соллаллоҳу алайҳи ва саллам айтдиларки ҳува финнор отанг жаҳаннамда дедилар шунда ҳалиги одам хомиш бўлиб ҳафсаласи пир бўлиб кетаётганлигини кўриб Расулуллоҳ соллаллоҳу алайҳи ва саллам Unga bir ta'lim berib qo'ymoqchi bo'ldilarki, bu bitta seni boshingga tushgan kun emas bu, qayg'urma. Fada'ahu an-nabi sallallohu alayhi vasallam faqol inna abi va abaka finnar. Rasululloh haligi arobini chaqirdilarda aytdilarki, meni otam ham seni otang ham jahannamda dedilar. Ya'ni bu deganligi sen o'zingni bir bechora his qilmagin. O'zingni bir mazlum his qilmagin, bitta seniki emas, meni ham seni ham otang jahannamda deganlar. Demek Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in dünyaya gelişine sebepçi bugün otalarına hem Rasulullah'ın otası ikenliği payda vermedi zerretçe. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ota onalarından kigin terbiye kigen Abu Talib o hem kıssası meşhur, onge hem Rasulullah zerretçe payda verilmediler. Fakat Abu Talib İslam'a nihayette kattık hizmet kigen insan idi. İslam'a nihayette kattık izaz vergen insan idi. Şunun için Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e ettiler ki Mana shu yaxshiliklari uchun u jahannamning sayoz joyida bo'ladi xolos dedilar. Lekin u ham jahannamdan chiqmaydi. Lekin Rasulullohga amaki yaqinmidi, ona yaqinmidi, shuni qaraylik. Albatta Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ona yaqin edi amakidan ko'ra, yoki ota yaqin edi amakidan ko'ra. Lekin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hozir onalari bilan otalariga shu jahannamning sayoz joyiga chiqishligiga ham zarracha foyda bera olmadilar. Lekin Amakilariga jahannamning sayozroq joyiga chiqishlikka foyda beryaptilar. Nima uchun desa, hatto shu ham amal uchun mana. U nasab uchun emas u. Nasab uchun bo'lganda onasi yaqinroq joyiga chiqish kerak edi. Otasi yaqinroq sayozroq joyiga chiqish kerak edi. Lekin Abu Talib dinga shunday xizmatlar qilganligi uchun jahannamning sayozroq joyiga chiqdi xolos. U ham chiqib ketmadi baribir. Mana bu yuqoridagi Rasulullohning so'zlarini tasdiqi ediki, man batta abihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Kimning amali agar Süs bo'layotgan bo'lsa, uni nasabi kimga mansubligi hech foyda bermaydi. Alloh adolatlik zot mana. Kofir bo'lsa ham amal qilganda ana uni Alloh azobini yengilroq qildi mana. Lekin baribir bu islom ekanligini bildirmadi.